turlari xo'p bu videoni boshlashdan oldin aytib o'tishim kerak demak bu, bu videolarni qanaqa qilaman o'zi e, biror bir joyda kurs topaman ingliz tilida qayerdadir youtubeda yoki boshqa joyda keyin o'shani o'zbek tiliga tarjima qilib videolar qilaman o'sha paytda o'zim tushunganimda hatto tushungan bo'lishim mumkin yoki tarjima qilganimda hatto ketgan bo'lishi mumkin o'sha paytda xatoni ko'rsangiz demak kommentlarda qoldirsangiz yaxshi bo'lardi ho'p boshlaymiz demak birinchi o'rinda kvadrat ko'rinishidagi matritsaan yani square squar matriks bo'lyapti Matrix, qanday o'qiladi bilmadim qisqasi o'lchamlari qator va ustunlari bir xil bo'lgan misol uchun mana bu holatda buni o'lchamlari nima bo'ladi ikkiyu ikki bo'lgan ak matritsa bo'lyapti ikkiga ikki matritsabo'lai va to'ri to'rtburchak ko'rinishida demak rektanglar bo'ladi buni o'lchamlarini yozadigan bo'lsak ikkiga uch ko'rshapi bo'ldi va uchinchisi simmetrik matritsalar xop simmetrik matritsalarni aytishdan oldinykerak matritsani diagonali nima hisoblanadi matritsani diagonali o'zigiz taxmin qilishingiz mumkin mana bu uchidan boshlab hozirgi holatda mana bu misol uchun mana bu matritsani ko'rib olaylik mana shu matritsani diagonallari qaysi bo'lyapti mana bu ikkiyu nol mana shu diagonal elementlar deyiladi mana ikki hamda nol diagonal elementlar hisoblanadi va aytib o'tishim kerak siz taxmin qilishingiz mumkin demak diagonal elementlar yoki bo'lmasa diagonal faqatgina kvadrat matritsada bo'ladi yo'q farqi yo'q mana buni diagonal elementlari bir va to'rt bo'lyapti mana bir va to'rt farqi yo'q demak diagonal ementlarni topish uchun nima qilamiz eng demak biru birdan boshlaymiz mana buni koordinatasini yozadigan bo'lsak kordinatasi turgan o'rnini demak biru bir elementdan shunday pastga tushib kelaveramiz hozirgi holatda diagonal elementlar bir va to'rt bo'lyapti ekan yana aytib o'taman demak kvadrat bo'lishi shart emas diagonal element bo'lishi uchun demak mana bu besh diagonal elemen hisoblanaydi hozirgi holatda bir va to'rt demak davom etaman ozgina pauza qilib oldim yozyapti o'zi qaytamiz demak diagonal elementlar nimaligini bilib oldik kvadrat matritsa to'rt to'rt burchak matritsa nimani bildik ana endi simmetrik matritsani ko'ramiz simmetrik matritsa bu diagonalga de. nisbatan demak simmetrik bo'lishdi demak mana qarang mana shu elementlarni belgiladim mana shu elementlarga e'tibor bermang minus bir minus bir nol nol minus to'rt minus to'rt xuddiki mana shu diagonal elementlar demak mana bunaqa qilay mana shu diagonal elementlar nima bo'lyapti oyna sifatida bo'lib qolyapti shunaqa bo'ladigan bo'lsa simmetrik matritsa hisoblanadi demak buni taxmin qilishingiz mumkin faqatgina kvadrat ko'rinishdagi matritsalar simmetrik matritsa hisoblanadi agarda mana bu yerda ozgina bitta ustun qo'shiladigan bo'lsa demak bularga mos elementlar paydo qilib bo'lmaydi o'sha uchun faqatgina kvadrat ko'rinishida bo'lishi kerak simmetrik matritsalar demak diagonalga nisbatan demak oyna ko'rinishida bo'lsa diagonal oyna bo'ladigan bo'lsa tushuningiza minus bir minus bir nol nol minus to'rt minus to'rt ho'p ana endi og'ma simmetrik ya'ni s simmetrik deb yozilgan ekan sk degani og'ma degani demak nima qarang e'tibor bering yana o'sha diagonal elementlarga qaraymiz elementlarni modullari bir xil faqatgina nima bilan farq qilyapti ishora bilan farq qilyapti ya'ni e, demak bu minus bir bo'lsa bu bir bu minus to'rt bo'lsa bu to'rt bu uch bo'lsa minus uch bo'lani demak mana shu og'ma oh, simmetrik e, demak matritsa hisoblanadi va birlik matritsa demak birlik matritsa bu diagonal elementlari birga teng bo'lgan matritsa buni ham taxmin qilishingiz e, mumkin demak kvadrat bo'ladi birlik matritsa ham demak diagonallari birga teng bo'lishi kerak qolgan elementlari 0 ga teng bo'lishi shart bo'ladi hozir qarab o'ylangli bu kvadrat bo'lishi shartmi-ki? ha har, har doim kvadrat bo'lishi kerak ekan birlik matritsa demak faqatgina diagonallari elementlari 1 ga teng qolganlari 0 ga teng bo'lishi kerak birlik matritsa bo'lish uchun va uni umumiy ko'rinishi i ya'ni identity matrix uchun birlik matritsa uchun i deb belgilanadi, belgilanadibu agarda o'lchamlarini ham aytmoqchi bo'lsangiz mana bu yerga indeksga demak i 3 ya'ni uch o'lchamli birlik matritsa hisoblanadi tamom diagonal matritsa diagonal matritsa nima diagonalga e'tibor bering mana bu yerga va qolgan elementlarga e'tibor bering demak diagonalga e'tibor bermaysiz qisqasi diagonaldan boshqa hamma elementlari nolga teng bo'lgan matritsa diagonal matritsa hisoblanadi bu yerda kvadrat matritsa bo'lishi shart emas mana bu yerga qarang demak mana shu diagonal elementlar bo'lyapti qolgan hammasi nima bo'lyapti nolga teng bo'lapdi demak buni ham diagonal matritsa deb atashimiz mumkin bo'ladi Xo'p, ho'p simon, ya'ni triangular bo'lyapti uchburchak simon e'tibor bering mana shu qismga qarang mana bu qismga mana shunday Xo'p, e, mana nima bo'lyapti uchburchak hosil bo'lyapti to'g'rimi bu aper triangl Upper triangular bo'ladi ya'ni yuqori simon demak yuqoriga qaragan uchburchak simon desak bo'ladi yuqoriga qaragan uchburchak simon matritsa ya'ni mana shu diagonalidan tepasi agarda diagonaldan tepasi aniqroq qilib aytsak yoki bo'lmasa teskari diagonaldan pasti nolga teng bo'lsa mana shu uchburchak simon matritsa uchburchakio aniqroq bo'ladi demak diagonaldan yuqorisi nolga teng bo'lmasa demak yoki bo'lmasa diagonaldan didan pastdagi hamma elementlar nolga teng bo'ladigan bo'lsa bu uchburchak simon matritsa bo'ladi upper a bolad. u teskarisi ham bo'lishi mumkin mana shu diagonal bo'yicha qaraymiz hamma demak yuqoridagiga nima bo'lyapti nol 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 elementlar bo'lyapti mana shu nol bu ham nol bu ham nol bo'lyapti demak bu lover traanguar bo'ladi mana buni qo'shma matritsa deb tarjima qildim augmented matrix bo'lar ekan ya'ni ikkita matritsa bo'ladigan bo'lsa ularni yonma yon shuncha yozib qo'yishingiz mumkin va ular demak ikkita matritsa birlashtirilganini bildirish uchun shunchaki mana bu yerda bitta to'ti qo'yib qo'yiladi demak ya'ni bu alohida matritsa bo'lgan bu alohida matritsa bo'lgan ikkalasi birlashtirilgan degan ma'noni bildiradi demak bu matritsa turlari edi bularni yodlab qolishni hojati yo'q shunchaki nima kvadrat matrisa buni ham taxmin qilish oson to'g'ri togri burchak, simmetrik ham taxmin qilish oson birlik matritsani ham to'g'rimi diagonal matrisa qisqasi bir sira misollarda ishlab uh, ko'radigan bo'lsangiz keyin esingizda qolib ketadi shu yerda yana birdam aytib o'tib ketaman demak bu videolarni uh, ko'rishda hop mayli keyingi boshqa mavzu bo'lar bu qisqasi tamom bu matritsa turlari edi keyingi videoda nima bo'lar ekan matritsalarni qo'shish va ayirish juda oddiy narsalar demak u haqida gaplashib oramiz keyingi videoda